Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Men qarindishinglar Nabijan A'la. Men bir Sharq Turkistonlik bo'lishim bilan qarindoshlarimizning imkoniyatining yetishicha Sharq Turkistonning mustaqilligi uchun o'zining bir kishilik hissini qo'shishga 1933-yili 11-oyning 13-kundagi birinchi qatimliq Cumhuriyetimiz va 1944-yili 11-oyning 12 kuni qurilgan ikkinchi qatimliq Cumhuriyetimizni davomini barliq qarindoshlarimizning bu to'g'risida yana o'zimizning boshqa bir talash tortish, boshqa bir yangilikcha uslub yaratish shaklida davlatning qurilishi, davlatning davomi, davlatning ismi, davlatning jo'grafiyalik o'rni, davlatning xarakteri, davlatning bayrog'i, davlatning girbiga hargiz boshqa shaklda uning yangilik yarataman deb avor olmayli. Biz Allohning izni bilan shu 1933-yilda qurilgan bugungi kunda 87 yillik bo'lgan shu Cumhuriyetning davomini inshaalloh asliga kelamiz, davomini qilamiz deguchilar biz. Allohning izni bilan ko'p sonli xalq qanday iroda qilsa, qanchalik shuning uchun bedel to'lasa, u davlatni qo'limizga ola olamiz. Ammo og'zimizda quruq gap qilib, buni qurib o'timi deb quruq gap qilgan bilan u davlat qo'lga kelmaydi. Davlatni qo'lga keltirish uchun amaliy harakatimiz bilan, vaqtimiz bilan, iqtisodimiz bilan, hattoki o'zimiz bek yaxshi ko'radigan aziz jinimizni taqdim qilish bilan vatanni qo'lga olamiz. Qandaqdir ikki qatimliq Cumhuriyetimiz shu xalqimiz bütün kuchini sarf qilish shaklida qo'lga olgan Cumhuriyetlardir. Qonni to'kish belligi, jon berish belligi qo'lga oldi. Uning uchun bizmi shu shaklida inshaalloh qo'lga olish uchun tirishchilik ko'rsatamiz. Hammalarga rahmat.